barchangizga assalomu alaykum sizlar bilan hamraqulov murolim siz uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz azizlar bugungi video rolikimizda sizlarni talablaringizga binoan rossiya davlatida qanday harbiy xizmat qilsa bo'ladi harbiy xizmat qilish mumkinmi albatta o'zbekiston tojikiston qirg'iziston fuqarolariga shu videoroligimizda shu savollaringizga javob albatta topib olasiz degan umiddaman va ikkinchi savol kommentariyalarda bir, bir nechta odamlar yozgan ekan rossiya davlatida qanday qilib pasport olsa bo'ladi olsa bo'ladimi albatta olsa bo'ladi lekin oldingidek emas oldingidek oson emas hozirgi yilda pasport olish mukammallashib ketgan ushbu video roligimizda bilib olasiz qani unda boshladik bum, bum, uz bum birinchi mavzuyimiz ko'p o'spirim bolalarga yoki voyaga yetgan aka ukalarimizga ham tegishli bo'lsa kerak balkim qiziqarli bo'lishi ham mumkin rossiya davlatida harbiy xizmat o'tasa bo'ladimi albatta bo'ladi akalar 2015 yilning 2 yanvar oyida bu qonun ishga tushgan rossiyaning prezidenti vladimir vladimirovich putin shu qonunga qo'l qo'ygan 2015 yilning 2 yanvaridan va aytib o'tilyaptiki bu rossiya federatsiyasining harbiy harbiylariga kimlar kerak bo'ladi birinchi bo'lib siz rus tilini mukammal bilishingiz kerak u yerga armiyaga borishingiz uchun birinchi bo'lib siz mukammal rus tilidan rus tilini bilishingiz kerak ikkinchisi rossiya federatsiyasini zakonini buzmagan bo'lishingiz kerak qonunini buzmagan bo'lishingiz kerak ya'ni o'g'irlik bilan u bu narsalar bilan sudlanmagan bo'lishingiz kerak shunda siz rossiya davlatida kontrakt orqali kontrakt orqali harbiy xizmat qilsangiz bo'ladi faqatgina kontrakt oddiygina ular faqat grajdanlar biz snglar faqatgina kontrakt bilan rossiya federatsiyasida xizmat o'tasak bo'ladi kontrakt nechi yil kontrakt 5 yil ekan hozirda e, agar siz armiyaga bormoqchi bo'lsangiz 5 yil harbiy e, e, re, e, xizmat o'taysiz endi sanab chiqsak besh yil uzoq yil albatta lekin ko'p odamlar ko'p bizni o'zbeklarmi boshqalar ham rossiyada xizmat qilishni orzu qiladi masalan o'zim ham orzu qilaman ko'p odamlar hozir komentariyada yozishi mumkin undan ko'ra ona yurtingda xizmat qilganing yaxshi deb to'g'ri akalar to'g'ri u gapingiz ham to'g'ri lekin ko'p ko'p odamlarni eshitganmiz faqat armiyaga ar bordim deydi pistolet ko'rmadim faqatgina g'isht quydim degan akalarni ham ko'rganmiz ular endi boshqa davlatlardan bo'lishi mumkin qaysi davlatligini ham aytmayman но no, ana shunaqa odamlar ham bor shularni eshitganimizdan keyin biz armiyaga borsak yaxshi joyga borgimiz keladi borsak e, yaxshi e, bizni trenirovkalar qilib pistolet pistolet otiradigan e, polный hamma narsani o'rgatadigan harbiy xizmatga tayyorlaydigan armiyaga borsangiz mazza qilasiz borib olib turib boshqa masalan g'isht qu'yganga по моему yaxshi emas lekin masalan mana savollaringizga javob albatta borsa bo'ladi rossiya federatsiyasida xizmat o'tasa bo'ladi bormoqchi bo'lsangiz birinchi bo'lib siz o'zingizni rayon rayoningizda qayerda yashasangiz xuddi shu rayoningizda vaynkomatga borasiz u yerdan uchotga turasiz u yerdan dokumentlar topshirasiz shuna shunday qilib faqatgina kontrakt bilan 5 yilga ketasiz 5 yilga rossiya rossiya davlatida harbiy xizmatni o'taysiz 5 yildan keyin kelsiz bo'ladi va yana bir odamlarni at, atrofida gap bo'pti, shu 3 yil xizmat qilsang pasport berar ekan deb bu narsa 2010 ming 2013 yilgacha shu narsa bor edi ekan 3 yil xizmat qilinar ekan oldin Osha armiyada kontrakt kontraktga ketar ekan odamlar 3 yil xizmat qilib kelib pasport olar ekan lekin hozir o'z zakon o'rniga shu 2015 yilda qilingan zakon ishlayapti ekan. hozir armiyaga ər borgan odam ham xizmat o'tab kelgan odam ham pasport ola olmaydi. pasportga kelsak akalar pasportni olish uchun e, hozir ko'p odamlar harakat qilyapti pasport olib rossiya federatsiyasida pasport olish uchun oldingidek oson emas oldin akalarimiz ukalarimiz qolgan odamlar olgan bo'lsa shu pasportni omadi keldi hozirgi kunda olish o'ta qiyin pasportni birinchi o'lib topshirasiz kvota olasiz kvota olganingizdan so'ng siz kvota bilan ozgina yurasiz ozgina yurganingizdan so'ng rvp beradi rvp bilan ham yana uch yil yurasiz uch yilyo hozir uch yildan besh yilgacha qarashtirib keyinchalik pasport keladi uzog'i besh yilcha bo'ladi diplom agar bittaa o'qishga kirib turib o'qishda ok, işte, diplom orqali olsangiz ham shu rvp bilan hozir hamma narsa irvp, rvp degan narsa bilan bo'lyapti uch yildan oshiq shu rvp ni olasiz keyin pasport keladi shuning uchun besh yilcha umringiz ketadi u pasportni olish uchun ham ya, yana bir ikkinchi yo'li bor agar e, o'g'il bolalarga tegishlik, agar qizlar bo'lsa qizlarga e, o'g'il bolalar bo'lsa siz grajdansasi bor odamga uylansangiz agar qiz bola bo'lsa grajdansai bor odamga turmushga chiqsangiz shu orqali ham olsangiz bo'ladi lekin sal tezroq keladi ERP tezroq keladi lekin baribir ham 2 yil 3 yil yurasiz lekin osonroq bo'ladi turmush o'rtog'i orqali shuning uchun o'g'il bolalar grajdansasi borga qaranglar хорошая Ха-ха, живот лопает нет hazillashdim no все ravno shu pasport olish hozircha jicha qiyin oldingidek oson emas shunaqa azizlar va video rolikimiz oxirida aytib o'tmoqchi edim bugun 21 mart qaysi kun albatta navro'z Terima kasih <muchas> telah menonton! barchamizni bugun o'zbeklarni o'zbekistonda ham qirg'izistonda ham hozir tojikistonda ham meni odnokursniklarim ham aytib qoldi kerak bo'lsa dagistonda ham bu bayramni nishonlashar ekan boshqa mamlakatlarda ham nishonlaydi ekan shular aytib qoluvdi men ham albatta xursand bo'ldim navro'z senlarda ham bormi deb shu shu fursatdan foydalanib sizlarni navro'z bayrami bilan chin qalbimdan tabriklab qolaman albatta o'zimni obunachilarimni ilohim eson omon ona yurtimizga yetib boraylik aylanmasdan tur ilohim e, ishlarimizga rivojini bersin xudoyim ota onamiz e, uzoq umr sihat salomatlik ko'rishsin ilohim eson omon o'zimizni ona yurtimizga o'zbekiston qirg'iziston tojikistonga yetib boraylik shuning bilan azizlar qo'ldan kelgancha sizlarga ma'lumot berishga harakat qildim agar kamchiliklar bo'lsa albatta kommentariyda yozib qoldirsangiz keyinchalik aylanmasdan tur keyinchalik harakat qilaman shu narsalarda u'glashga shuning bilan sizlar bilan hamraqulov murolim bo'ldi agar videorolikimiz yoqqan bo'lsa albatta like bosing agar kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna tugmachasini ham bosib qo'ysangiz biz bilan siz albatta zerikmaysiz kelgusi roliklarda g'oyibona ko'rishguncha xayr do'stlar omon bo'ling rain on them.